Assalomu alaykum Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lganlar, Baytullohga imom bo'lganlar. Bugun sizlar bilan inshaalloh mana shu ko'rib turgan naboriylarni to'xtalib o'tamiz inshaalloh. E'tibor berib o'tinglar, har bitta detaligacha to'xtalib o'tamiz. Inshaalloh videoni oxirigacha ko'ringlar, bo'lmasa biz bismillah deb boshladik. Naboriylarni qaranglar, nimalar deyapti? Maksimal komplektatsiyadaligi inshaalloh qalbida iymoni boy insonlar uchun alohida did bilan terilgan naborimizni bugun bir chekkadan to'xtalib o'tamiz. Ungacha sizlar kanaliga obuna bo'lib, videoni ostiga bittadan like bosib, inshaalloh kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib chiqib ketishni unutmanglar. Qaranglar, ruchkali Qur'onli naborimiz ruchkasi bo'ladi, undan tashqari naushnigi bo'ladi hamda zaryadnigi bo'ladi. Elektronli tasbih, toshli tasbih, ikkitadan toshli tasbihlar e'tibor beringlar. Hamma yomon toshli tasbihlari ham bir boshqacha did bilan qurilgan toshli tasbihlarimiz ham xolisi. Undan tashqari hidli tasbihimiz bo'ladi. Haqiqiy original bu. Hidi umuman ketmaydi. Xudo xohlasa qo'lingizga o'tirib qoladi buni hidichi. O'zinglar maza qilasizlar. Mushuk ambarda hidi keladi. Undan tashqari malhamlarimiz bo'ladi. E'tibor berasizlar, malhamlarimiz bo'g'im og'riqlari uchun, bel og'rig'i, oyoq og'rig'i, qo'l og'riqlari uchun malhamlar aynan yoshi katta insonlar uchun nihoyatda zo'r narsa. Bundan tashqari originalni parfyumlarimiz bo'ladi. Parfyumimizga e'tibor berasizlar, aynan Dubaydan keltirilgan parfyumlar sertifikatlari bor, xudo xolasa originalni holatda bo'ladi, ko'ryapsizlar, inshaalloh 50 mg'li bo'ladi, ancha yetadi xudo xolasa. Bundan tashqari ruchkali Qur'onni o'zini Qur'on kitobi bo'ladi. Bundan ham tashqari 5 xil kitob bo'ladi. Bular ruchkali Qur'on kitoblari. Eslatib o'taman, Haj va Umra kitobi, Sahih Muslim, Sahih al-Buxoriy, Men ham namoz o'qiyman kitobi, undan tashqari muallim soni bo'ladi. Kichkina Qur'on kitobi bo'ladi. Sifatli joy namozlari bo'ladi. Har xil rasvetkadagi, ko'ryapsizlar, inshaalloh joy namozlari ham qalin qovilgan joy namozlardan bo'ladi. Agarda sizlar xohlasangiz, ustiga jannatim onam deb yozib beramiz. Xohlasangiz davlatim otam deb yozib beramiz. Xuddi shu ko'rinishdagi naborimizni xohlagan rangingizni ichiga qo'yib beramiz. O'zingizlar xohlagan rangni ichiga, ko'ryapsizlar, bir-biridan go'zal naborlarimiz aynan sizlar uchun, aynan obunachilarimiz uchun inshaalloh. Sizlardan esa arzimagan iltimosimiz bor. Videoni ostiga bittadan like bosib, inshaalloh kommentariyada o'z fikringizni bildirib o'tib ketinglar. Mayli meni bitta odam yoki ikkita odam ko'rsin, aynan ash ko'rayotgan inson uchun ushbu videolarimizni chiqarib yuboramiz. Yaqinroq keling, xudo xohlasa bularni qaranglar endi, bu naborlarimizni kurtoy tasbehlari bilan mana dirhamlarini qaranglar, nimalar deyapti. Hamma yo'q rasvetkasiga bir mos qilib qilingan tasbehlari, hamma yo'q zo'r holatda xudo xohlasa bularni O'zbekiston, Qirg'iziston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Murojaat uchun raqamlar pastda chiqib turgan raqamlarga faqatgina WhatsApp orqali yozsanglar, inshaalloh nabor kerak menga deb yozsangiz, inshaalloh naborni katalogini tashlaymiz. Ramazon arafasida cho'ntak bo'lib skidkalar bilan qilib beramiz inshaalloh. Naborlarimiz go'zalligiga e'tibor beringlar. Hamma yo'q nozik did bilan qilingan, aynan sizning ota-onangiz, sizning birodaringiz, sizning yoringiz uchun inshaalloh shunaqa go'zal did bilan terib borib, ko'z yoshlari ila chiroyli qilib tabriklab kelamiz sizning nomingizdan aynan. Bemalol qo'ng'iroq qilasizlar. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Albatta videoda ostiga bittadan like bosib qo'yishni unutmanglar. Bizga bu priyatni bo'ladi, sizlarga esa qiyin bo'lmaydi degan umiddaman. Sizlar bilan Musofir ovozi kanali bo'ldi. Jazakallohu xayran. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.